Metal Group. Bu firmani eshitmagan inson deb o'zi bo'lmasa kerak. Ya'ni ushbu logotip butun O'zbekistonni his qildirayapti. Ya'ni endi 3-qo'l, 4-qo'llardan qimmat pulga опалубка sotib olyapsizmi? Haqiqiy birinchi qo'li mana shu joyda-yu mana. Ataga 18 metr bo'ladi, ikki tomonlamasi 36 metr bo'ladi, akalar. Qalinligi juda ham bir qalin materiallardan ishlab chiqarilgan, российский горячий лист lardan ishlab chiqarilgan. Metal Group. Bu firmani eshitmagan inson deb o'zi bo'lmasa kerak. Ya'ni ushbu logotip butun O'zbekistonni his qildiryapti. Ya'ni endi 3-qo'l, 4-qo'llardan qimmat pulga опалубка sotib olyapsizmi? Haqiqiy birinchi qo'li mana shu joyda-yu mana. Ataga 18 metr bo'ladi, ikki tomonlamasi 36 metr bo'ladi, akalar. Qalinligi juda ham bir qalin materiallardan ishlab chiqarilgan, российский горячий лист lardan ishlab chiqarilgan. 8 million so'mga reklama qilgan Lego formatdagi опалубка mizni narxini akalarimiz 7 million so'm qilib qo'yibdi. Bundan tashqari mana bu joyda 2,5 million so'mliklar bor ekan, qaranglar. 2,5 million so'mdan seysmo опалубка larimiz, 3,5 million so'mdan yangi лист dan qilingan seysmo опалубка larimiz bor ekan hamda 63lik chempion опалубка larimizning narxi 8,5 million so'm, 50ligi 7,5 million so'm ekan. Hammasini komplektida o'q, съёмный ключ i bor. Agar yaxshi gapirib turib, jicha qo'lini ushlab siqib qo'ysangiz, доставка sini qilib berishlari mumkin ekan. Telefon qilaverasizlar.